Kaçan yaşamızda buna kahorluysuz. Sizden odam yokuşam yaşasınız mı bilmem. Menge kara o çıra ağzıyla. Ha? Sen kim bulsan ki menge akıl örgatasın. Kudanı bergen günü içersiz. Uydaki hamanlar sana arokka almıştırdıyız. İçemem, şimdi değil mi? Kaçan odam yokuşam yaşayız. Ağzını uçurasan mı yok mu ha? O çıra ağzıyla. Yok. Öyle. Sen kim bulsan ki menge akıl örgatasın. Sen o zihni işini bil. O zihni ordeni bil. Şun değil mi? Bari yukarı kuzumda görünme. Ötür müzik. Dede. Sen bu yerden emek oturup sen. He? Men senge işlep. Pul top digemedim. Nege bozordamaz sen? Dadacığım, koçacı duyan soğuk iken. Ne mi? Koçada adamlar soğudan öyle yaptı mı? Karı tor ordiyden. Tor ordiyden dedim. Ihtimaz dadacığım, ölme. Ihtimaz kamet gönüz oğluma. Men senge. Koçadan bir akı kim akın digemedim. İltimas kılama kızınla uğramayın. Kanakan bir beğre otansız. Senim, kızınım. İki kulağın bile yeşti olların. Men keçkırın yügeke yanımda. Ara kapıl tapıp koygan bolların şun değil mi? Bolmasa, ikkalenim trikleyin kumaman. Kudayım cezayını versin. Bunu kızım. Oy can yok lan mi? Ma bugün polis laptop gelme. Fakat siz yolun ve siz buldu. Oyu, sizge nima bo'ldi, oyu? Doğru. Oyu. Hozir o'tganman. Durdona? Durdona? Voy. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Nima bo'ldi? Hayoling parishon? Shu yerga chekirib keldim, eshitmading? Ha. O'zim shunchaki. Hayolim qochibdi. Yaxshi keldingizmi? Choy ichasizmi? Hozir. Ha. Niye keyfetin yok? Yani ne madar buldu mu? Bugün yani koşnularını yapın işitip kaldım. Abba. Ming marta aytdim senga. Shu g'ibatchi qo'shnilaringning gapiga quloq solmagin deb. Ular ham to'g'ri aytishyapti. Qachongacha bunaqa yuramiz?
Men o'qib esilib tamom bo'lganim mayli. Lekin sizni do'stlaringiz oldida izza bo'lishingizni xohlamayman. Odamlar bizni hayotimizni hal qilmaydi. Shuni unutma. Hammasi yaratganning qo'lida. Ertami kechmi albatta farzand beradi. Sabr qilish kerak. 5 yildan beri sabr qilamiz. Lekin hech qanaqa natija bo'lmadi-ku. Unda yana sabr qilamiz. Alloh beraman desa erta kechi yo'q. Azamat aka. Balki javobimni berarsiz. Sizni ham baxtsiz bo'lishingizni istamayman. Bu gapni bir gapirding, ikkinchi eshitmay. Menga qara. Men seni yaxshi ko'raman. Sen bilan hech qachon ajrashmayman. Tushundingmi? Hali ham topmadingizmi? Yo'q. Xudo xohlasa topilib qolar. Inshaalloh topiladi. Amaki kitob sotib oling, iltimos. Bittagina kitob sotib oling. Yo, rahmat, kerak emas. O'zimda bor, qizaloq. Mendan ham kitob oling. Orzonga beraman. Uyga pul olib borishim kerak. Qiynalib qo'yganmiz, amaki. Yo, yo, olmayman dedim-ku. Kerak emas. Rahmat. Farzona, Sabina, hech narsa sotolmadingmi? Yo'q, men ham sotolmadim. Bitta ham salfetka sotolganim yo'q. Men ham sotolmadim. Yaxshimisizlar qizlar? Assalomu alaykum, amaki, salfetka olasizmi? Va alaykum assalom. Yo'q, olmayman. Farzona, bu amaki hech narsa olmaydi, mendan ham kitob olmadilar. Sizlarga bir savol bilsam maylimi? O'zi bizga hamma savol beradi. Nimaga sovuqda bunaqa ko'chada narsa sotib yuribsizlar? Ota-onalar yo'qmi? Uf, boshlandi. Amaki, biz hech qanaqa yomon ish qilganimiz yo'q, o'g'ri ham emasmiz. Men sizlarga o'g'risizlar demadim. Ota-onamiz bor, faqat o'yimiz kasal. Dadam Dadang yo'qmi? Uni dadasi bor, meni dadam yo'q. Sabinani dadasi o'gay. Jim bo'l, tentak. Hammaga gapirma. Ha nima, to'g'ri-ku. Amaki, nega bizani so'roq qilyapsiz? Yoki Melisadanmisiz? Yo'q, Melisadan emasman. Shunchaki sizlarga yordam bermoqchiman. Farzonaga yordam bering. Oysa nogrom, yaxshi yura olmaydi. Oysa asaligiz kelyapti ekan. Asalisi qimmat ekan. Asal qayerda bor ekan? U ana u do'konda.
Senga chi Sabina? Senga nima beray? Farzonaga asar olbersiz bo'ldi, menga hech narsa kerak emas. Oysini xursand qilsam shuni o'zi yetadi. Ha, yaxshi. Qani, men bilan yuringlarchi? Yuringlar. Men sizlarga asal olib beraman. Qani ko'ringlarchi? Mana bunisi. Bo'ladimi shu? Bo'ladimi? Ha, ha. Qani ketdik. Yuringlar. Aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Mana shuni o'rab berasizmi? Albatta. Mana. Hozir. Sizlar chiqaveringlar. Men hozir. 48 ming bo'ldi. Rahmat aka. Xo'p. Salomat bo'ling. Xo'p. Mana bu senga. Paketingga sovg'a. Rahmat amaki. Bu yaxshiligingizni hech qachon unutmayman. Rahmat kattakon. Farzonani oyisi xursand bo'ladigan bo'ldi. Sizni duo qilsak maylimi? Mayli. Men ham duo qilaman. Ilohim, pullaringiz ko'p bo'lsin. Alloh sizni baxtli, saodatli qilsin. Farzandlaringiz ko'p bo'lsin. Alloh eng yaxshi ko'rgan suyukli bandalardan biri bo'ling. Bizga berganingizni Alloh ming marta qilib ziyodasi bilan qaytarsin. Amin, Alloh akbar. Amin. Mana bu pul senga. Ma, ola qol. Yo'q, men ihson olmayman. Men tilanchi emasman, men kitob sotaman. Bu pulni men senga chin ko'ngildan beryapman. Ola qolgin. Ola qol, axir sen ham oyinga doro borishing kerak. Farzonim, men tilanchi emasman, men ihson olmayman. Bu kitob menda bor. Sen bu kitobni boshqasiga sotsang, yana pul ishlaysan. Bu pul esa mendan senga hadiya. Ola qol. Uzr amaka, men ola olmayman, gunoh bo'ladi. Agar gunoh bo'lsa, gunohi meni bo'ynimga. Ola qol. Yo'q. Sabina. Sabina, to'xta. Rahmat amaka, uzr. To'xta. Bu pulni ol. Unga berib qo'yasan. Xo'p. Rahmat sizga. Charchamadingizmi? Ha. Aka. Mana kofe. Rahmat. Biroz charchadim. Hozir aynish qaynagan payti. Yugur-yugur ko'p bilasan. O'zingizni ko'p urintirib qo'ymang-da. Keyin esa sog'lig'ingizga ham qarang. Tushlikni vaqtida qiling. Xavotir olma. Hammasi yaxshi. Ha, senga aytmoqchi edim. Hozir yo'lda kelayotganimda qiziq bir voqea bo'ldi. Nima bo'ldi? Hozir bilsang, yosh-yosh qizchalar, bolalar ko'chada kitob deysanmi? Salfetka sotib yurishadi. Ba'zilari unum kasal, bunum kasal, otam kasal deydi. Ha, men ham ko'chada ko'p ko'raman. Hayronman. Ularni ota-onasi yo'qmikini? Ba'zi bolalarni ko'rsangiz, shunaqa chiroyli, shunaqa shirin, lekin qarab ularga odam rahmi keladi. Bolasini ko'chaga qaysi vijdon bilan chiqarib yuborishadi? Qo'ying, mayli ularni. Eslasam jahlim chiqib ketadi. Ha. Kimlardir tirnoqqa zor.
kimlarnidir farzandi ko'chada xor. Shunaqa deyishadi-ku. Ha, nima deyotgandim xullas? Bugun ham ko'chada ikkita yosh-yosh qizchalarni ko'rdim. Avvaliga e'tibor bermay o'tib ketdim. Keyin nimadir meni ortga qaytishga majbur qildi. Borib ular bilan biroz suhbatlashdim. Birini otasi yo'q, onasi kasal ekan. Boshqasini esa otasi alkash. Xullas, haqiqatdan ham yomon ahvolda. Bilasan-ku, bolalar aldamaydi, beg'ubor bo'ladi. Bittasiga pul bersam, olmadi. Amaki, men tilanchi emasman, sadaqa olmayman dedi. Gunoh bo'ladi dedi. Bo'lmasa, pulga muhtoj. Ochig'i, gaplaridan ta'sirlanib ketdim. Qaniydi, ba'zi bir odamlar mana shu qizaloqchalik fikr yurita olsaydi. Bergan pulimni olmasdan qochib ketdi. Ha, iymoni mustahkam qizcha ekan. Alloh mushkulini oson qilsin. Inshaalloh, aytganing kelsin. Ha, to'g'ri. Assalomu alaykum dada. Diqqat. Otur. Nega kam? Shuncha payt keti. Shu pulni topib keldingmi? Ha? Kitob sota olmadim. Odamlar olishmadi. Olishmasa, yalinasa, yolvorasan. Rahmini keltirasan. Kerak bo'lsa, tilanchilik qilib sadaqa so'raysan, tushundingmi? Men tilanchi emasman. Sadaqa so'ramayman. Nima deding? Sadaqa so'ramayman. Nima? Sen tirmizak hali. Menga gap qaytaradigan bo'ldingmi? Hozir seni ta'siringni berib qo'yaman. Tilanchilik qilasan, tushundingmi? Xudoyim. Ishqilib tinchlik bo'lsin-da. Nima gap ekan-a? Nimagadir ko'nglim. G'ash. Sabina? Qizim? Qayerdasan? Qizim, shu yerdamiding? Qizim, nima bo'ldi? Oyjon. Qizim,
Kim seni bu ahvolga soldu? Dedeyim mi? Ey Xudo, bu erkeğine ne baksa buladı? Kaç onunla insan verirsin? Şüncelik hem imansız. Xudo bir haber adam buladı mı? Oycan, hiç narsa kımadı. Ayıp uzundu, cihlerini çıkardım. Şünce xorlasayım. Yine şu nayın sat dedeğini yanına alasana. Qayerda ekan a? Yo'q. Birorta yaxshi xabar yo'qmi, o'rtoq? Bilasan, necha yildan beri qidiraman. Shaharda ko'rishgan ekan. Iloji qancha? Shahar katta bo'lsa, bu shaharda odam qidirish Quduqdan igna qidirishdagi gap. Yugurib kelib, tupoq qilib urildi. Yo'g'i. A, o'rto, sen ko'zim qo'raman. Aslida ham yomon odamda, men ham qo'rqaman. Yomon odam emas. O'zini ishda sotding. Bugun ikkitagina sotdim. Qalaysizlar qizlar? Voy, yana keldingizmi, amaka? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Oyim sizni rosa duo qildilar. Olib bergan asaringiz juda ham shirin ekan. Ayog'i? Ha. Osh bo'lsin. Xursandman. Sabina, sen yaxshimisan? Yaxshi. Nega yerga qarayapsan? Sabina? Amaki, Sabinani dadasi uribdi. Farzonna? Ha nima? Rostdan ham dadang urgan-ku. Qani menga qarachi? Qani? Yomon uribdi-ku. Oho. Sabina, xafa bo'lmagin-ku. Dadang juda ham berahim odam ekan. O'g'ayda, shuning uchun ham. Bu ishni qilgani uchun uni militsiyaga topshirish kerak. Menga uyning qayerdaligini ayta olasanmi? Yo'q, dadamga milisiyaga bermayman. Ularni qamab qo'yishadi. Keyin biz nima qilamiz? Axir. Yo'q, dadam. Sabina. Sabina. Mushkulimiz o'zi oson qilgan. Bilib-bilmay qilgan gunohlarimiz o'zing kechirgan. Biz uyda mola kulimiz eshitilsa.
marhamatingdan darak tutmagan. Amake, kitob sotib oling, iltimos. Bittagina kitob sotib oling. Yo, rahmat, kerak emas. Ilohim, pullaringiz ko'p bo'lsin. Alloh sizni baxtli, saodatli qilsa, farzandlaringiz ko'p bo'lsin. Alloh eng yaxshi ko'rgan suyukli bandalardan biri bo'ling. Farzonna? Ha nima? Rostdan ham dadang urgan-ku. Qani menga qarachi? Qani? Voy. Assalomu alaykum. Ye. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingizmi? Bo'ladi, yaxshi. Qorningiz ham ochib ketgandir-a? Ovqat pishgan. Hozir choy qo'yaman. Siz ungacha kiyimlaringizni almashtirib chiqib ko'ring. Xo'p. Amaki, bittigina kitob sotib oling. Ey, bora jonga tegdilaringni, ha? Bittigina kitob sotib oling. Senga o'xshaganlar hamma joyda to'lib ketdi. Bor ishingni qil. Amaki, bittigina sovuq bo'ch. Ey, bor, boshimni qotirma. Yes. Ey, birodar. Nima? Ko'zingizni sal bosib oling. Og'ayni, siz aralashmang. Bularni qanaqaligini bilmaysiz-ku axir. Shu qiz sizni singlingiz yoki qizingiz bo'lganda nima qilardingiz? Shunaqa siltab tashlaysizmi? Kimdir haqorat qilsa-chi? Chidab turasizmi? Buni o'sha ota-onasiga borib ayting. Yosh qizni ko'chaga chiqarib ishlatishdan uyalmaydimi ular, ha? Ey, bular ham Allohning bir bandasi. Siz bilan men bu holatga tushganiga nima sabab bo'lganini bilmaymiz-ku. Ey, jonga tegdingiz-ku, ha? Boring, ishingizni qiling. Jonga tegib ketdi, sandaqalar hamma joyni bosib ketdi. O'zicha aqlli tovba. Sabina? Rahmat, yaxshimisan? Aka. Sabina? Nega bir o'zing yuribsan? Dugonang qani? Bugun chiqmadi. O'zi, seni oldinga kelyotgandim. Nega? Bugun men seni bir kuningni olmoqchiman. Men bilan bir kuningni o'tkazasanmi? Yo'q, amaki, men ishlashim kerak. Mana bu hamma kitoblaringni, salfetkalaringni o'zim sotib olaman. Faqat yo'qdim-a? Xo'p, de. Rostdan sotib olasizmi? Albatta. Unda mayli. Qani, ketdik. Ketdik. Yura qol. Qani, kira qol. Mana shu yer bizni uyimiz bo'ladi. Chiroyli ekan. Durdona? Durdona? Voy. Mehmon keldi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Buncha chiroyli qizcha ekan bu.
Voy saçlarını. Kanı içkeri kapkır. Gittik içkeri yıkıramız. Ben hazır kimlerimi almıştım. Çarçama diyeyim mi? Yok. Yaş geldiğim mi? Rahmet. Yürü ovkatlanamız. Ketyapman. Assalomu alaykum, oyim. Voy. Dadam. Nima ahvol bu? Kiyimim chiroyli ekanmi? Kim olib berdi senga bu narsalarni? Nima bu ahvol? Amaki. Amaki? Sabina uyi shu yerdami? Kennoya? Siz? Oyjon, tanishing bu Azamat amakam. Ular juda ham yaxshi ekanlar. Ichkariga kir. Amakim ham kirsinlar. Senga ichkariga kir dedim. Siz. Bu yerda nima qilyapsiz? Kelinoyi. Haligi Sabina, sizni qizingizmi? Shunaqami? Ha, meni qizim. Demak, Azzakamni qizi. Ha, shunday. Lekin, bu hech narsani o'zgartirmaydi. Xudoga shukr, kelinoyi. Nihoyat sizlarni topdim. Men sizlarni necha yildan beri qidirishimni bilasizmi? Qarang-a. Qidirmagan joyim qolmadi, kelinoyi. Taqdirni qarangki, Allohning o'zi meni jiyanim bilan ro'para qildi. Iltimos. Bizni qidirmang. Boshqa bezovta ham qilmang. Kelinoyi, bu nima deganingiz? To'xtang. Axir, sizlarni endi topdim deganimda. Men Sabina bu haqda bilishini xohlamayman. Iltimos. Bizni tinch qo'ying. Nega endi tinch qo'yarkanman? Sabina meni jiyanim. Akamdan qolgan yolg'iz yodgorim. Uni endi topdim deganimda indamay ketaveramanmi? Yo'g'e. Jiyanizmi? Endi sizga tushib qoldim. Bir paytlari yolg'iz chaqaloq bilan ko'chada qolib ketganimda qayerda edingiz? Itday xor bo'lib ko'chama-ko'cha yomg'irda bolam bilan daydib yurganimda qayerda edingiz? Najot so'rab qoqmagan eshigim qolmagan. Borish uchun na biror boshpana, na bir donom bor edi. Uyizga yordam so'rab borganimda dadiz nevarasiga rahmi kelmasdi, ko'chaga haydab solganichi men shuncha istamlarni unutaymi? Hech narsa bo'lmaganday tirjiyib turishim kerakmi? Bilasizmi, sizlar tufayli hozirgacha umrim azobda o'tyapti. Men
Hiç kaçan sizlerle. Geçirmeyim ben. Kedi. Başka umuma kaytip gelmeyin. Kenaye. Aytıp koyayım. Sabina'nın yanına başka yakınlaşmayın. O. Sizler hakkıysa umuma bilişini haklamayım ben. Kenaye. Kenaye toktayın. İltimas. Kenaye. Oyjon, nimaga Azamat amakimni uyga kirgizmadingiz? Nega ularga baqirdingiz? Azamat amakini taniyasizmi? Yo'q, tanimayman. Ular juda ham yaxshi odam ekanlar. Mandan hamma kitoblarimni sotib oldilar. Yangi kiyimlar olib berdilar. Uylariga olib bordilar. Basqir. Men senga begona odamlar bilan gaplashma, ularga yaqinlashma deganmidim? Kechiring, oyijon, jahlis chiqishini bilmagandim. U odam bilan boshqa uchrashmaysan. Gaplashmaysan, tushundingmi? Hop. Ke. Ey xudo. Kelinayim shuncha azob chekibdi. Akamning yonlariga borganda nima deb javob beraman? Oilamga qaramading, vasiyatimni bajarmading desa, ko'zlariga qanday qarayman? Sabina meni jiyanim. Qanday qilib buni bilmadim ha? Axir u akamga juda ham o'xshaydi-ku. Ko'nglim nimanidir sezgan ekan. Nega bu qizaloq meni o'ziga shunchalar tortyapti deb o'ylagandim-a? Ey Allohim. Tinchlikmi? Nimaga kayfiyatingiz yo'q? Azamat aka? Ha? Nima bo'ldi sizga? Sabinani uydagilarini ko'rdingizmi? Qanaqa odamlar ekan? Durdona. Labbi. Men jiyanimni topdim. Yo'q, rostdanmi? Zo'r bo'pti-ku. Xo'sh, kim ekan? Qayerda yashar ekan? Sabina. Azzakamning qizi ekan. Ya'ni meni jiyanim. Nima? Qanaqasiga? Sabinani uyiga olib borgan edim. Onasi chiqib keldi. Qarasam, Mubina kelmay ekan. Tövbe.
kutilmagan voqea. Shuncha yildan beri qidirgan odamingiz biz bilan bitta shaharda bo'lsa-ya? Men ularni juda ko'p qidirdim. Lekin qidirganim yonimda ekanligini hatto sezmabman ham. Xo'sh, keyin nima bo'ldi? Ah? Kelnayim, hatto meni eshitishni ham xohlamadi. Bizdan qattiq xafa bo'lgan ekan. Sabina bu haqida bildimmi? Yo'q. Menimcha bilmadi. Bilasan. Ularni bu ahvolga tushishiga aslida biz sababchimiz. Yolg'iz ayol boshi bilan ko'p qiyinchiliklar ko'ribdi. Azamat aka, o'zi nima bo'lgan? Hech menga bu haqida gapirmagansiz. So'rasam indamaysiz. Azakamni uylantiramiz deb yurgan paytlar edi. Dadam rahmatli akamga do'stlarini qizini olib bermoqchi bo'ldi. Fotiha bo'ldi. Fotihadan keyin akam sevgan qizi borligini, unga uylanishini aytdi. Dadam bilan qattiq tortishib qolishdi. Keyin dadam akamni uydan haydab yubordi. Shundan keyin biz bilan ham aloqalar uzilib ketdi. O'sha paytda eshitishimcha kelinayimga uylanib ijara uyda yashashgan. Rosa qiynalishgan. Keyin akam bedavo dardga chalinib qoldi. Vafot etdilar. Dadam rahmatlik bunda kelinoyimni aybdor qildi. Akamni menga aytgan gaplari hali ham qulog'im ostida turibdi. Aka. Ko'ja. Bilaman. Dadam mendan qattiq xafa bo'lganlar. Lekin men ularni juda ham yaxshi ko'raman. Nima qilay? Sevib qoldim. Dadam istagiga qarshi bordim. Kelinoyimga uylandim. Chunki uni mendan boshqa suyanadigan hech kimi yo'q. Aka, unaqa demang. Dadam ham sizni juda yaxshi ko'radi. Shunchaki biroz xafa bo'lganlar xolos. Dadam bilsangiz, har kuni sizni o'ylab o'tiradi. Lekin buni bizga bildirmaslikka harakat qiladilar. Okay. Dada mendan rozi bo'lishini xohlayman. Sezib turibman, umrim oxirlab qolgan. Aka, bunaqa gaplarni gapirmang. Siz hali yoshsiz. Bu kunlarni ko'rmagandek bo'lib ketasiz. Sendan bitta iltimosim bor. Men o'tgandan keyin kelinoyini yolg'izlatib qo'yma. Unga o'zing ko'z quloq bo'lib tur. Hozir u homilador. Unga ortiqcha siqilish mumkin emas. Farzandim tug'ilsa,
otasi yo'qligini sezmasin, xo'pmi? Unga g'amxo'rlik qilgan. Aka, bunaqa gaplarni qo'ying. Yo'q dema, uka. Men senga ishonaman. Jani senga omonat. Senga ham iltimosim ham vasiyatim bo'lsin. Bilasanmi? O'shanda dadamga qarshi tura olmadim. Kinoyimni ham himoya qila olmadim. Mana necha yildirki vijdon azobida yashayapman. Akamning vasiyatini bajara olmadim, tushunyapsanmi? Bajara olmadim. Bunda siz aybingiz yo'q. Shunchaki dadajonni oldilaridan o'tolmagansiz. Balki farzandsizligimizning sababi ham shundamikin deb o'ylayapman. Bir mushtiparni qon yig'latganimiz uchun balki bu Alloh tomonidan bizga yuborilgan sinov yoki jazodir. Unaqa demang, Azamat aka. Har narsaning bir hikmati bo'ladi. Bunda ham bir hikmat bor. Mana qarang, chindildan ularni topishni istagandingiz. Topdingiz-ku. Ana, Xudo xohlasa hammasi yaxshi bo'ladi. Hali kelinoyingiz ham sizni kechiradilar. Men ularga yordam berishim kerak. Akamning oldidagi burchimni bajarishim kerak. Kenoya. Kenoya to'xtang iltimos. Kenoya iltimos to'xtang gaplashib olaylik. Yanasizmi? Nima deysiz? Bizdan nima istaysiz? Meni eshiting iltimos. Siz bilan gaplashib olishimiz kerak. Siz bilan gaplashadigan gapim yo'q. Kenoya, men sizdan uzr so'ramoqchiman. Dadamning nomidan ham, o'zim uchun ham uzr so'rayman. Bitta uzr so'rash bilan hamma narsa o'tib ketadi deb o'ylayapsizmi? Adashasiz. Singan piyolani tiklab bo'lmaganidek, meni ham singan qalbimni qayta tikla olmaysiz. Qalbimdagi tuzalmas yarani yangilashga urinmang, iltimos qilaman. Kelinoyi, men sizlarga yordam bermoqchiman, chin yurakdan. Xatoyimni to'g'irlamoqchiman, tushuning? Bizga hech qanaqa yordamingiz kerak emas. Tushunyapsizmi? Hech qanaqa. Kenoya, meni ham eshiting iltimos. Oilaviy sharoitingizdan xabarim bor. Sabina menga hammasini aytib berdi. Nima? Qizingizni o'sha odamning qo'lida azoblanib yashashiga chidab yuraverasizmi? Siz bizni shaxsiy hayotimizga aralashmang. U odam Sabinaning otasi. O'sha alkash eris Sabinaga hech qachon otalik qila olmaydi, tushuning? Sizga nima? Ah, sizga nima? Kelinoyi. Iltimos. Hech bo'lmasa Sabinaning kelajagini o'ylang. Axir u hali kichkina-ku. Ko'chada xor uzor bo'lib ishlab yurishiga qanday yo'l qo'yasiz? U meni jiyanim, tushuning. Uni hech kimga xo'rlatib qo'ymayman. Qarangi. Jiyaningiz ekanligi endi sizga tushdimi? Kelinoyi, hech bo'lmasa mana bu pulni olib qo'ying.
Sabine uchun ishlatasiz. Men jiyanimni tashlab qo'ymayman. Men sizga hech qanaqa yordamingiz kerak emas dedim. Keyin Sabinada uzoqroq yuring. Noya. Iltimos, bizni tinch qo'ying. Gapimni eshiting, iltimos. Nima bo'lyapti bu yerda? Kech narsa. Kim bu? Hech kim. Tanimayman. Tanımayın adamı bile. Koçada da makbi yaplaşı oturup sen. Şinçeki. Yıl söyleyken de. Bir karındaşı. Şu yerde durarken. Belki. Bir orta oynayacaktır ha? O siz gekarıp yapırın. Ne makalese? Kuresan mı? Kolina ne makalese? Bas kırın. Kanaka oynaş. Ben bu adamla tanımayın. Yürüyün. Uyga kiramiz. Men hali buni tayiga yetaman, tushundingmi? Kim bu? Tanimayman. Aytib ki tanimayman. Sendan so'rayapman-ku. Bas Durdona. Durdona. Hozir. Xo'p. Assalomu alaykum. Kel bu yoqqa o'tir. Tinchlikmi? Muhim gapim bor senga. O'tir. Nima bo'ldi? Senda maslahatli gap bor. Xo'p. Xullas. O'ylab-o'ylab bir qarorga keldim. Qanaqa qaror? Sabinani o'zimizga farzand qilib olamiz. Nima? O'ylab gapiryapsizmi? Nima qildi? O'zimni jigarim begona emas. Qonimiz ham bir. Qolaversa u akamni zuriyodi. Yo'q. Yo'q, men qarshiman. Nega? O'zimni farzandim bo'lishini xohlayman. Axir, qo'shnilarni oldida nima degan odam bo'laman? O'zi tug'masligini bilib, bola asrab olishibdi deyishmaydimi? Ey, o'sha qo'shnilaring bilan necha pullik ishim bor? Keyin uni asrab olmayapmiz. U o'z uyiga keladi. Akamning qizi meni ham qizim bo'ladi. Azamat aka, o'ylab ish qiling. Axir Sabina kap-katta qiz bo'lsa, u hech qachon bizni ota-onasi deb qabul qilmaydi. Vaqti kelib qabul qiladi. Mana meni aytdi deysan. Tushunsang-chi, men uni shunday tashlab qo'ya olmayman. Uni bir marazni qo'lida xor bo'lib yurishiga chida olmayman. Xo'p, mayli. Men-ku rozi bo'ldim ham deylik. Lekin onasi rozi bo'larmikan? Sabinani o'zidanchi bir og'iz so'radingizmi? Ko'ndiraman. Albatta ko'ndiraman. Menga qara! Mana shu uyda yashayotganingga shukr qil, tushundingmi? Ichamanmi, yo'qmi? Seni ishing bo'lmasin, xo'pmi? Kech bo'lmasa qo'shdan ayoling. Ey, chere qovozingni. Sizni dastingizda ko'chaga chiqa olmaydigan bo'lsangiz, bilasiz. Hali sen menda qoladigan bo'lsang-mi? O'chir ovozingni. Sabina? Bor yordam beraman. Dadasi bunda qildi. Maki. Yaxshimisan?
Nimalar bo'lyapti bu yerda? Yana senmi? Ey, menga qara. Sen kimsan o'zi, ha? Nega meni oilamning ishlariga burning tiqasan? O'pkangizni bosib oling. Nega ayolingiz yuryapsiz? Qarang qo'rqib ketganini. Senga nima? Bu meni xotinim. Xohlasam uraman, xohlasam so'kaman. Tushundingmi? Siz bilan xoliroq gaplashib olsak bo'ladimi? Ey, xohlagan joyingda gaplashamiz, tushundingmi? Sabina qizim, sen ichkariga kirib tur, xo'pmi? Ey, o't bu yoqqa, ichkariga. Chiq, yur gaplashamiz. Sabina meni jiyanim. Qanaqa jiyan? U g'irtiyatim bo'lsa, hech kim yo'q edi-ku. U meni akamning qizi. Nima? Mubinani birinchi yeri seni akangmi? Ha, shunaqa. Yaxshi. Xo'sh, mendan nima istaysan? Men Sabinani bu yerdan olib ketmoqchiman. Kechirasan, og'ayna. Sabina endi meni qizim. U hech qayerga ketmaydi. Nima? U ketsa, meni sen boqasanmi? Men uni bu yerga tashlab keta olmayman. Ayting, Sabinani o'zim bilan olib ketishim uchun mendan nima xohlaysiz? O'ylab ko'rish kerak. Qancha? Tushungan odamni sadaqasi ketsang arziydi. Gapiring. 3000. Kokada. Yaxshi. Lekin undan keyin Sabinani qaytib ko'rmaysiz. Xotiningizga ham qo'l tekkizganingizni ko'rsam, ayab o'tirmayman. Tushunarlimi? Mayli. Sen aytganday bo'ladi. Menga qara. Agar yoningda puling bo'lsa, ozgina berib tur. Mana yetadimi? Rahmat. Gaplashamiz. Nimalar deyapsiz? Men hech qachon bunga rozi bo'lmayman. Kelinoyi. Men sizdan Sabinani tortib olish niyatim yo'q. Shunchaki uni kelajagini o'ylayapman. Agar bu ahvolda yashasa, taqdiri nima bo'ladi? Shuni hech o'ylab ko'rganmisiz? Nima, qizingizni to'la-to'kis baxtli yashashini xohlamaysizmi? Yaxshi joylarda o'qib, yaxshi joylarga kelin bo'lishini-chi? Men qizimsiz yashayolmayman. Erimni xo'rlashlariga qizim uchun chidab kelyapman. Otasiz qolmasin, ko'chada sarson bo'lmaylik deb tishimni tishimga qo'yib chidab kelyapman.
Siz meni azoblarimda qayerdan tushunardingiz? Kelinoyi, men aynan shuni bilganim uchun ham bu taklifni sizga beryapman. Xavotir olmang. Sabina hech qachon sizni unutib yubormaydi. Faqat sizni onasi deb biladi. Men faqat uni shunchaki qaramog'imga olmoqchiman. İstagan vaqtingizda borib ko'rishingiz, istagan vaqtida u kelishi mumkin. Bilmadim. Qizim, bunga nima derkan? Men uchun bu hayotda qizimdan boshqa suyanchiq yo'q. Shuning uchun nima qarorga kelsa shu bo'ladi. Unda uni chaqiraylik. Unga bor haqiqatni ayting. Sabina. Sabina, qizim. Labbay oyijon. Kelaqo. Sabina, kel qizim. Kelaqo qizim. Kel Sabina. Qizim, bu kishini senda gapi bor ekan. Sabina? Qizim, hozir senga bir gap aytaman. Keyin esa sen nima desang shu bo'ladi. Xo'p. Qizim, men seni dadangni taniyman. Rostami, lekin men ularni umuman eslolmayman. Oyim hatto rasmlarini ham ko'rsatmaganlar. Lekin dadam doim mana bu yerimda yashaydilar. Bilaman, ular meni juda ham yaxshi ko'rganlar, mehribon bo'lganlar. Ha qizim, seni dadang juda ham mehribon va yaxshi odam bo'lgan. Siz dadamni ko'rganmisiz? Ha, ko'rganman. Qizim, bilasam, men haligi nima desam ekan? Men seni haqiqiy amaking bo'laman. Biz dadang bilan aka-uka edik. Rostammi? Ha. Oye, Azamat amakim haqiqiy amakimmi? Ha, qizim. O seni haqiqiy amaking. Qanday yaxshi, men sizni juda ham yaxshi ko'raman. Men ham seni yaxshi ko'raman. Qizalog'im. Sabina, men bilan ketasam? Qayerga? Bizni uyga. Mehmongami? Yo'q. Nima desam ekan? Haligi qizim, amaki seni butunlay olib ketmoqchi. Ya'ni ular bilan yashaysanmi? Nima? Yo'q. Sabina, men bilan keta qol. Oying ham har doim seni ko'rgani borib turadi. Biz ham oyingni ko'rgani kelamiz. Yo'q, men hech qayerga ketmayman. Men oyim bilan qolaman. Sabina, men senga... Oyi, men xohlamayman. Sizni tashlab qochqatga ketmayman. Keting uyimizda, amaki. Sabina! Ketmayman! Sabina, to'xta! Oye. Ha qizim? Men amakim bilan yashamoqchiman. Nima?
Ana keldik. Durdona. Voy. Assalomu alaykum. Biz keldik. Yaxshi keldinglarmi? Assalomu ana. Yaxshi keldingmi? Charchab qolmadingmi? Endi biz bilan yashaydi. Qani ket. Yaxshi. Xonasiga o'tir. Yo'q, senga xonani ko'rsatamiz. Bola qol. Yo'lda charchab qolmadingmi? Yo'q. Qorning och qolmadimi? Senga shirinliklar tayyorlab qo'ygandim. Kızım, ovqatingni yemaysanmi? Qo'yor indama. Sen kim? Menga qara. Nimaga sen uni amaki bilan ketmayman deding, ha? U bilan ketishni xohlamayman. Men o'yin bilan qo'nimman. Oy, turmuzak. Sen meni aytaman qilishing kerak, tushundingmi? O'sha mehribon amaking sen uchun menga 3000 dollar beryapti. Men buni xohlamayman. Seni xoshing bilan men ishim yo'q, shundaymi? O'zi ikkita tekin tomonni uyga qo'yganiga shukr qillaring. Seni foydani ko'ra menga ko'proq zararing tegyapti. Dadajon, oxir. Nasir ovozingni. Menga qara. Agar o'sha amaking bilan birga ketmasang, senga qo'shib onangni ham ko'chaga aytaman, shundaymi? Qani, keyin senlarga kim yordam berar ekan? Ha? Menga qara. Agar oying bu haqda bilib qoladigan bo'lsa, mendan yaxshilik kutmalaring. Tushundingmi? Menga qara. Hozir oying kelgandan keyin borib aytasan. Men amakim bilan yashamoqchiman. U bilan ketaman deysan. Tushundingmi? Shunday mi dedi? Bor jona. Aroq olib kel menga. Qizim. Sabina. Nega kayfiyating yo'q? Tinchlikmi?
Oyini sog'indingmi? Ha. Ha. Unda ularni ko'rgani boramiz. Rostanmi? Albatta, Rostan. Rahmat amaki. O'zimmi, qizalog'im. Sen xursand bo'lsang bo'ldi. Menga shuni o'zi yetadi. Oyim bilan bugun birinchi marta maktabga bordik. Oyijonim menga rasm qalami berdilar. Men oyimni juda ham yaxshi ko'raman. Men oyijonim dunyodagi eng yaxshi oyi. Men birinchi marta oyimni aldadim. Ularga yolg'on gapirdim. Aslida ularni hech qachon tashlab ketmasdim. Lekin meni deb oyim ko'chada qolishni xohlamasdim. O'g'ay otam amakin uylariga olib ketishi uchun katta pul so'rabdi. Amaki men uchun rozi bo'lganlar. Buni bilaman. Agar o'g'ay otam majburlamaganda men amakin bilan hech qachon ketmasdim. Buni esa oyimga ayta olmayman. Oyimni juda ham yaxshi ko'raman. Ko'chada qolishni xohlamayman. Qizim uchun qancha pul oldingiz? Nima? Qanaqa pul? Gapiring. Qizimni mendan ayirish uchun Azamatdan qancha pul oldingiz? Men ichimda qanaqa pul olganim yo'q. Yolg'on gapirmang. Menga ovozingni ko'tarma! Ha, oldim! Nima edi? Ha? Menga pul kerak! O'sha sobiq qaynukang bergan pulni ona bola yillab ishlasang ham topib bera olmasding! Nimaga? Nimaga unaqa qildingiz? Sen ham odammisan? Seni ham ona tuqqanmi? Shunchalik ham pastkash bo'ladimi? Shuncha xo'rlaganlaringga chidadim. Qizimni urganlaringga chidadim.
Bitteyi bitte kızımdır. Benden ayrışken kanda cüret ettin hayvan. Hayvan. Kocur ağzını. Ben yıkarı. Ne var dedin? Yine bir marta. Eğer hayvan deydigen bolsan. Öldüremez seni şun değil mi? Süreklerini bitti bitti sındıraman. Xudo jazoingni bersin. U dunyo bu dunyo rozi emasman. Seni bir umr qarg'ab o'taman. Xudo jazoingni bersin. Sen o'zi kimsan u? Qarg'ishing nima bo'lardi? Meni kechir qizim. Dorma. Hozir. Qalay bo'larkan? Yerni behurmat qilishdan oqibati qanaqa bo'larkan, ha? Yana bir marta o'shqirsang, o'zingdan ko'r. Qaytib kelganimda o'zingga kelib qolgan bo'lasan. Tushundingmi? Biroz mana shunaqa qiynalsang, qadrimga yetasan. Ye, eşiği açığa ken ku? Ha, açığa ken. Kir. Ayye. Man keldim. Ayye. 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 Ayye, sizge nima bo'ldi? Ayye, turi. Kelin ayye, nima bo'ldi? Ayye, man qizingizman, turi. Shoshma. Ayye. Qani men ko'ray. Ayye. Ayye. Iltimos, ko'zingiz ochiq, qizingizman, iltimos. Man keldim, iltimos, oyi. Oyi. Oyijon, iltimos. Ko'zingiz ochiq. Oyi. Kızım. Ha, oye. Yura qol. Hazır boraman. Qo'lingni ber. Aylanishga boramizmi? Aylanamizmi? Ha, boramiz. Ketdik. Ketdik. Keyin senga o'yinchoq beramiz.